26 kanaliga xush kelibsiz. Bugun siz bilan shunday yangilikni bo'lishamanki, agar videoni oxirigacha ko'rmasangiz, eng muhim, eng kerakli va eng qimmatli ma'lumotlarni bilmay qolishingiz mumkin. Shuning uchun videodan chiqib ketmang, chunki hozir sizni Chevrolet Matiz 2026 haqida kutilmagan, hayajonli, hatto biroz shubhali tuyuladigan juda katta yangiliklar kutyapti. Va agar videoni o'tkazib yuborsangiz, keyin afsuslanishingiz aniq. O'zbekistonda bir paytlar eng ko'p sotilgan, eng ommabop, eng hamyonbop avtomobil Matiz. Endi esa 2026 yilgi yangi avlod, yangi dizayn, yangi ruh bilan qaytishi haqida butun internetni larzaga keltiradigan xabarlar tarqalmoqda. Ko'pchilik bu gaplarga ishonmayapti, kimdir hazil deb o'ylayapti, kimdir bo'lmaydi deyapti. Ammo biz bugun sizga eng so'nggi ma'lumotlarni yetkazamiz. Faqat oxirigacha eshiting, chunki eng muhim joylari aynan eng oxirida. Chevrolet Matiz 2026 bu avvalgi Matiz emas. Bu umuman boshqa daraja. Dizayndagi keskin o'zgarishlar, yangi texnologiyalar, zamonaviy salon, xavfsizlik tizimlari, iqtisodiy motor hammasi qaytadan oylab chiqilgan. 2026 yilda O'zbekistonga kelishi kutilayotgan eng ko'p muhokama qilingan mashina aynan shu. Avvalo tashqi ko'rinishidan boshlaymiz. Matiz 2026 endi ancha kengroq, ancha balandroq, ancha zamonaviy. Oldi faralar to'liq LED, chiroqlarning dizayni ixcham, lekin juda o'tkir. Qizil rangdagi sport yaltirigi esa kichkina mashinani ham juda jozibador qilib ko'rsatadi. Odam ko'rishi bilan bu Matizmi? Ishonmayman, deb hayron qoladi. Faqat tasavvur qiling, eski Matizning qulayligi, yangi avlodning esa ko'rinishi, 7 ta farq emas, 100 ta farq bor. Keling, Salonga kiramiz. Bu yerda sizni kutilmagan o'zgarishlar kutadi. Raqamli panel, katta sensorli ekran, Apple CarPlay va Android Auto qo'llab-quvvatlashi, yangi shakldagi rul, yumshoq materiallardan ishlangan torpedosi, bularning barchasi Matizni nihoyat X asrga olib kirdi. Qizil tikuvli charm o'rindiqlar esa unga biroz sport ruhini beradi. Faqat o'ylab ko'ring, Matizda ambient yoritish bo'lishi kim o'ylardi? Ammo 2026 model ayda bu reallikka aylanyapti. Eng qiziq qismi texnika. 2026 Matizda yangilangan 1,6 litrli iqtisodiy dvigatel, past sarf, kam shovqin, kuchliroq tortilish va ekologik standartlarga mos bo'lgan tizimlar. Shahar uchun eng ideal variant bo'lishi kutilmoqda. Ko'pchilikka qiziq bo'lgan savol narx. Mana shu joyni oxirigacha eshiting, chunki aynan narx eng ko'p gapsoz bo'layotgan mavzu. Agar siz videoni o'tkazib yuborsangiz, eng muhim joyini bilmay qolasiz. Xo'sh, O'zbekistonda narxi qancha bo'lishi mumkin? Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, Matiz 2026 bozorda juda agressiv narx siyosati bilan kirib kelishi kutilmoqda. Bu degani shuki, u Spark, Cobalt, Onyx kabi modellardan ancha arzon, hatto kutilganidan ham qulay narxda bo'lishi mumkin. Bu esa ko'plab insonlar uchun katta imkoniyat. Eng qizigi, ayrim manbalar uning boshlang'ich narxi ko'pchilikni hayratda qoldiradigan darajada past bo'lishi mumkinligini aytayapti. Lekin aniq narx hozircha sir tutilmoqda. Bu sir ochilishi O'zbekistondagi avtomobil bozoriga katta ta'sir qiladi. Shuning uchun sizga yana bir bor aytaman, agar bu videoni oxirigacha tinglamasangiz, eng qimmatli ma'lumotni o'tkazib yuborasiz. Yana bir katta yangilik chiqish sanasi. Matiz 2026 yilning ikkinchi yarmida, aynan kuz faslida O'zbekistonda taqdim etilishi mumkin. Bu hali rasmiy tasdiqlanmagan, ammo ishonchli manbalar aynan shu davrga ishora qilmoqda. Agar shunday bo'lsa, bu yil avtomobil bozorida yangi to'lqin boshlanadi. Ko'pchilik orzu qilgan arzon, zamonaviy, tejamkor mashina nihoyat qaytadi. Do'stlar, biz sizga yetkazayotgan barcha ma'lumotlar eng yangi, eng tezkor, eng dolzarb bo'lgani uchun, agar videoni o'tkazib yuborsangiz, eng qiymatli, eng kerakli yangiliklardan bexabar qolishingiz aniq. Shuning uchun Autospark 2026 kanaliga obuna bo'ling, chunki oldinda sizni yana bundan ham qiziqarli sirlar kutyapti. Matiz 2026 qaytadimi? Qaytsa narxi qancha bo'ladi? Qaysi konfiguratsiyada keladi? Bularning barchasini birinchilardan bo'lib bilishni istasangiz, biz bilan qoling. Sizni katta yangiliklar kutyapti. E'tibor uchun rahmat. Autospark 2026 siz bilan edi. Endi esa kuzatishda davom eting. Bu yil avtomobil bozorida hammasi o'zgaradi.